Hammaga salom, do'stlar. Bugungi kunda xazina izlovchilarining ko'pligiga qaramay, sizda aql bovar qilmaydigan boy yoki juda ham mashhur qilib yuboradigan narsalarni topish imkoniyati bor. Va dalil sifatida biz sizga 9 ta shunday topilmalarni topib olgan blogerlar haqida aytib beramiz. Qani ketdik. Ehtimol, bloger RG32 qimmatbaho topilmani topib, darhol topilmani o'z egasini qidirishga yo'l olgan xazina qidiruvchilarning birinchisi bo'lsa ajab emas. RG boshqa dala qazish ishlaridan so'ng qaytib kelayotganida 70-yillarning boshida yonib ketgan binoning buzilgan poydevoriga duch keldi. Unga bu qiziq tuyuldi va metal detektori bilan qidiruvni boshladi. Yiqilgan daraxt yaqinida detektor aniq signal qayd etdi. Monogramma va qimmatbaho tosh bilan shaxsiylashtirilgan katta oltin uzuk bo'lib chiqdi. Mahalliy boshlang'ich raqami, ishlab chiqarilgan yili va ism sharifining bosh harflari. Uzukning ichkari qismida ko'rsatilganligi sababli egasini topishga harakat qilish mumkin edi. Maktab arxiviga borib, RJ bir xil bosh harfli yigitni topdi. Uzuk egasini izlab topish va uchrashuvni belgilash qolgan edi. Uzuk egasi Herf Jones, tirik va sog'lom edi. U blogerning bu ishidan juda ta'sirlandi. 70 yil oldin yo'qotib qo'ygan, o'zi uchun qadrli bo'lgan narsani qaytarib bergani uchun undan juda xursand bo'ldi. Qiziq. Bizning tomoshabinlarimiz orasida bunday halol odamlar qancha ekan? Keling hisoblab ko'ramiz. Agar siz shunday halol inson bo'lsangiz, like tugmachasini bosib qo'ying va biz keyinroq hisoblab chiqamiz. Blogchi qiz Engru kim oshdi savdosida ferma sotib oldi va unga qo'shib 100 yil oldin qurilgan eskirgan binoni ham sotib olish vaqtida ferma haqida barcha ma'lumotlar berilgan. Eng sotib olgan ferma binolari kapital ta'mirlashni talab qilar edi. Buzilib ketgan fermer xo'jaligi xarid qilish paytida eng nimani o'ylaganini aytish qiyin. Ammo sotib olishdan so'ng u darhol tartibni tiklashga kirishdi. Uylarning birida polni qayta yotqizayotganda qiz 1932-yilgi sarg'aygan yangiliklar gazetalarini topdi va ular orasidan 14 karatli olmosni, antiqa oltin uzukni ham eng darhol o'zining YouTube'dagi rasmiy sahifasida obunachilariga bu uning birinchi yoki oxirgi topilmasi emasligini aytdi. Ko'pchilik bunga shubha bilan qaradi. Axir, u yangi obunachilarni jalb qilishning o'ziga xos usulini topgan edi-da. Mashhur blogger Aqua Chiger, daryo, suv omborlari tubi va yer yuzini o'rganib, uzoq vaqtdan beri o'z auditoriyasini topdi va deyarli million obunachining ishonchini qozondi. Bu yigit qanday ajablantirishni biladi. Ehtimol suv ostida topib to'plangan eng katta to'plamlardan biri unga tegishli. Ammo hatto Aqua Chiger ham ajablanib, o'z vaqti bilan o'z topilmalaridan hayratda qolishga qodir. Ulardan biri bu insonning oyog'i. To'g'rirog'i, u odamning oyoq qismi uchun olgan protez oyog'i. Ushbu topilma uning shaxsiy kolleksiyasining eng muhim voqeasiga aylandi. Ammo bloger agar egasi topilsa, darhol protezni sog'-salomat qaytarib berishga va'da berdi. Siz tushunganingizdek, agar xazina izlovchilar artefaktlar va qimmatbaho narsalarni topish o'rniga faqat protezlar, ifloslangan iPhone va ko'zoynaklarni topaversalar, ular tez orada uylari va mashinalarini garovga qo'yishlariga to'g'ri kelar edi. Ammo vaqti bilan taqdir ularga ajoyib sovg'alar berdi va haqiqiy mo'jiza yuz berdi. Aqua Chigerga ham taqdir shunday sovg'a tayyorlab qo'ygan edi. 2011-yilning kuz oylarida u daryo tubidan 178 ta eski qadimiy kumush tangalarini topib chiqdi. 2013-yil iyul oylarida bloger va xazina qidiruvchi Shon Miller tomonidan topilgan topilma juda ajoyib edi. Albatta, tashqi tomondan Millerning ingliz dalalaridan qazib olgan narsalari arzon alyuminlardan yasalgan bejirim iste'mol tovarlariga o'xshardi. Aslida hamma narsa yanada qiziqarli bo'lib chiqdi. Shon juda qadimiy asarlar egasiga aylandi. 1635-yillardagi toza suv saqlash uchun mo'ljallangan tarixiy kumush kurushkani o'z ixtiyori bilan Britaniya muzeyiga topshirdi. Xo'sh, oramizda kim bunday topilmani bejizga bergan bo'lar edi? Fikringizni yozib qoldiring. Deep Digger Den. Agar bloger
U kuniga 25 soat qazib, bu vaqt davomida jarayondan ajoyib zavq oladigan insondir. Kamera va tayyor artefaktlar to'plami bilan kelgan ko'plab raqobatchilardan farqli o'laroq, din hech qanday yolg'onlarsiz yerdan ko'proq qazib olishga muvaffaq bo'ladi. U bir vaqtning o'zida bir nechta urushlardan qolgan to'pponcha, miltiq, granata va plimotgacha bo'lgan ajoyib qurol-yarog' arsenaliga ega. Ushbu kolleksiyasiga nemis ofitserlarining nodir tangalari va nishonlari kabi mayda chudalarni qo'shmaymiz. Den 2013-yilda 1928-yilda ishlab chiqarilgan va tuproq orasida qolib ketgan tankni o'qotar qismini topib oldi va obunachilariga savol berdi. Bu narsa nima? Tank o'qotar qismimi yoki boshqa narsa? Sizlardan ham javob kutib qolaman. Blogger Mr. Technical Defeats'ning ushbu videosi 2015-yil avgust oyida YouTube sahifasiga joylashgandan beri 10 milliondan ortiq tomosha qilgan bo'lsa-da, ko'pchilik tomoshabinlar e'tiborini bunchalik jalb qilgan narsa nima ekan? Kelinglar ko'ramiz. O'rmon daryosi bo'yida maftunkor joy tanlangan. Jamoa har bir tomonga tarqalib, o'z ishlarini davom ettirdi. Bu yerda ularning e'tiborini 30 metr uzoqlikda sayoz suvda yotgan g'alati oqidish tortdi. Do'stlar uni olib chiqishdi va uni skochdan ozod qilishdi. Tan olish kerak, ularning barchasini o'ylab topgan kishi juda hazilkashligiga aniq. Idishning pastki qismida tomoshabinlarni juda g'alati syurpriz, katta yangi qo'g'irchoq kutib turardi. Ammo o'sha yerdagi insonlar bir qarashda bolaning jasadi borligi haqidagi tasavvurga ishontirishga majbur bo'lishdi. Xuh, yaxshiyam bu jasad emas. Kimgadir dahshatli hazil edi. Yana bir mashhur suvosti sarguzasht izlovchisi blogger Delmaydin kashfiyotiga bag'ishlangan video 14 million prosmotr va 22 mingdan ortiq komment yig'gan. Bu yigit ushbu kunni umuman unutmasligi aniq. Ko'ramiz, videoda bizning qahramonimiz nima karomat ko'rsatar ekan. U daryo tubidagi qora qutini topib, ichidan oq yorliqli sumkani chiqardi va suv ostida nimanidir o'qib ko'rdi. Reaksiyaga qaraganda bunga yoqmadi. Sababi topilgan polietilen sumka ichida odam qo'li bor edi. Ha, bu detektiv ishga aylandi. Do'stlari 911 xizmat inspektorlarini chaqirdi. Ular bir necha daqiqadan so'ng yetib kelishdi va rahbariyatga qo'ng'iroq qilib, hamma narsani boricha qoldirishlarini maslahat berdi. Video joylangan sanadan hisoblab ko'rsak, aprel oyiga to'g'ri keldi. Balkin bu 1-aprel hazilidir, ammo bu barcha uchun qiziq bo'ldi. Ba'zan xazina topish uchun metal detektorini silkitib, butun dalalarni qidirish shart emas. Buning uchun o'z vaqtida uy sotib olish kifoya. U uyda esa sizni kutilmagan omad kutadi. Sinsiyatti laqabli YouTube foydalanuvchisi boylik huquqini sotib olgan uyning avvalgi egasining narsalari bilan birga tasodifan qo'lga kiritdi. Uyning garajini tekshirishganida ulkan charm sandiq topadi va ichidan 20 mingga yaqin quyma kumush tangalari turardi. Qimmatbaho metalning umumiy og'irligi 500 kilogrammdan oshdi va uning narxi 2013-yilgi narxlarda 400 ming dollardan oshdi. Quymalar 3 qavat qilib terilgan edi. Har bir ustun 195 donadan iborat 3ta qatlamga birlashtirilib, mustahkam bo'lishi uchun alyuminiy folga bilan qoplangan edi. Turli xil Amerika kumush tangalari bo'lgan kichik sumka sandiqdan alohida topilgan. Barcha uy egasi xazina to'plashi uchun ko'p yillar, ehtimol o'nlab yillar kerak bo'lgan degan xulosaga keldi. 2012-yilda uyning sobiq egasi to'satdan vafot etgan. O'shandan beri uy bo'mbo'sh edi. 2013-yil sentyabr oyida esa Sinsiti uyini sotib olgan. Savollar: nega xazinani yillar davomida to'plagan? Sobiq egasi nega bunday muhim qadriyatlarni saqlash uchun yaxshi joy topa olmadi? Nima bo'lganda ham u qiynalib yemay ichmay to'plagan boyligi omadli blogerga nasib etdi. Bugungi mana shu do'stlar. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Sizlar bilan dangasa blogger. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha deb qolaman. Salomat bo'ling.